Assalomu alaykum, hurmatli futbol ishqibozlari, e'tiboringiz qarshisida doimgidek futbol olami kanali. Akalar, bugun Yevropa yashil maydonlarida super uchrashuvlar bor. Ulardan Angliya kubogi doirasida Stok City o'z uyida Tottenhamni qabul qiladi. Aynan shunday kubog doirasida Everton o'z uyida Manchester Unitedni qabul qiladi. Ispaniya premyerasida esa Real Madrid o'z uyida Granadani sinovdan o'tkazadi. Akalar, bugun ushbu 3 ta jamoani birlashtirib sizlar uchun mini ekspress yasadim. Bugun pullaringizni 2.5 barobarga ko'tarib olishingiz mumkin. Buning uchun siz ushbu ekranlaringizda ko'rib turgan kuponni AdminExpertingizda kupon bo'limiga kiriting va xudo xohlasa o'tadigan bo'lsa, pulingiz 2.5 barobar bo'lib qaytib keladi. Aynan shunday, biz bilan birgalikda pul ishlashni istaganlar omad silkasi kommentariyaga zakrepit qilib qo'yilgan. Barchasi o'z qo'lingizda. Bilaman do'stlar, reklama cho'zilib ketdi. Mayli, birinchi yangilikni ham boshlay qolaylik. Messi Pelening rekordini yangiladi. Barcelona La Liga 15-tur doirasida Validalitni 3-0 hisobda mag'lub etdi. Kataloniyaliklar safida gollardan biriga Leo Messi mualliflik qildi. Bu Messi uchun Barcelona safida 644-chi gol bo'ldi. Natijada Messi bir klub safida urilgan gollar bo'yicha afsonaviy Pelening rekordini yangiladi. Pele vaqtida Santos safida 643-ta gol urgandi. Do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Yana kimdir afsonaviy Pelening rekordini yangilay oladimi? Bilaman, ishonaman. Siz Zukko futbol muxlislari buning ham javobini bilasiz va albatta kommentariyaga yozib qo'yasiz. Do'stlar, demak, bizda ikkinchi xabar. Diego Costa Atletico'dan ketadi. Bu haqda italiyalik taniqli jurnalist Fabrico Romano xabar bermoqda. Xabarga ko'ra, 32 yoshli futbolchi Atletico bilan shartnomani uzaytirmaydi. Agar yanvarda taklif tushadigan bo'lsa, Diego uni ko'rib chiqadi. Mabodo taklif tushmaydigan bo'lsa, u holda kelasi yilning yozida erkin agent sifatida klubni tark etadi. Costa joriy mavsum La Ligada 7 ta o'yinda qatnashib, 2 ta gol urdi. Mayl do'stlar, unday bo'ladigan bo'lsa, keyingi xabarga o'taveramiz. Kevin De Bruyne Manchester City'da qoladi. Belgiyalik futbolchi bilan yangi shartnoma tuziladi. Yarim himoyachi Kevin De Bruyne tez orada Manchester City bilan yangi shartnoma tuzadi. 29 yoshli futbolchining yangi kelishuvi 2025-yilga qadar mo'ljallangan bo'ladi. Kevin 2015-yildan beri shaharliklar safida harakat qilib keladi. Uning amaldagi bitimi esa 2023-yilga qadar tuzilgan. De Bruyne joriy mavsum barcha musobaqalar doirasida 16 ta o'yinda qatnashib, 2 ta gol urdi va 11 ta golga uzatma berdi. Do'stlar, demak, navbatdagi xabar. Napolining arizasi qabul qilindi. Juventusga qarshi bahs o'tkaziladi. Napoli Juventusga qarshi o'yinda yozilgan texnik mag'lubiyatni bekor qilishga muvaffaq bo'ldi. Italiya Olimpiya qo'mitasi apellyatsiya bo'limi sport sudi bilan birgalikda o'yinning o'tkazilishi borasida qaror chiqardi. Shuningdek, Napolidan bir ochkoni olib tashlashni bekor qilish borasida ham kelishib olindi. Agarda esingizda bo'lsa, Napolida futbolchilarning katta qismi koronavirusga chalinganligi sababli jamoa o'yinga yetib kela olmagandi. Shu orqali Gennariga tuzi boshchiligidagi jamoa ochkolar soni bo'yicha Juve bilan tenglashib oldi. Gabriel Jesus noyabrdan beri davom etib kelgan golsiz o'yinlar seriyasiga yakun yasadi. Manchester City Angliya Liga Kubogi 4-1 finalda Arsenalni 4-1 hisobda mag'lub etdi. Shaharliklar safida gollardan biriga Gabriel Jesus mualliflik qildi. Natijada braziliyalik hujumchi City safida 8 o'yinlik golsiz seriyaga yakun yasadi. Bundan tashqari, futbolchi Braziliya terma jamoasidagi so'nggi 2 ta o'yinda ham gol ura olmagandi. Jesus so'nggi bor 8 noyabrda Liverpoolga gol urgandi. Qoyli, siz videoni ushbu joygacha tomosha qildingizmi? Unda keling bunday qilamiz. Siz kommentariyaga 99 ni yozib qo'yasiz va sizni videoni ushbu joygacha tomosha qilganingizni men bilib olaman. Do'stlar, o'ylaymanki ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'ldi. Bizning kanaldan yiroqlashmang. Sizlarga eng tezkor va qiziqarli futbol yangiliklarini yetkazishda davom etamiz.